Markaziy Osiyo o'z geografik joylashuviga ko'ra Yevrosiyo materigining azaliy sivilizatsion jarayonlar ketishadigan eng qulay hududi hisoblanadi. Aynan shu hududdan Buyuk Ipak yo'lining o'tishi ham tasodifiy hol emas edi. Buyuk Ipak yo'li turli sivilizatsiyalar aro madaniy uyg'unlikni vujudga keltiradi. Qadimdan to 12-chi asrga qadar Markaziy Osiyoda 3 ta yetakchi etnos muhim o'rin tutgan. Bular Xitoylar, turklar va sug'utlardir. Ushbu 3 etnos o'rtasida kechgan siyosiy, ijtimoiy va madaniy munosabatlar orasida turk va sug'ut etnoslar aro munosabatlari keyingi asrlardagi etnik shakllanishlarga ham kuchli ta'sir ko'rsatgan. Deyarli 1,5 ming yillik tarixiy davr ichida sug'utlar bir mintaqada yashab, o'ziga xos madaniyat yaratgan. 6-7 asrlarda ham to turk xoqonligi bostirib kelgunga qadar ham sug'ut nafaqat yozuvi, sug'ut tili ham juda ham mashhur bo'lgan. Xitoyda ham sug'ut so'zlarida gaplashilgan. Albatta, sug'ut so'zlarida gaplashilgandan keyin sug'ut yozuvlar ham qo'llanib borilgan. Bu o'zini hamda sug'ut qog'ozini, sug'ut yozuvlarini, sug'ut tilini yer yuziga keng tarqalishida juda katta rol o'ynagan. Mug' tog'i sug'diy hujjatlari Mug' qala xarobalaridan topilgan hujjatlar majmuidan iborat o'ziga xos arxiv. Uning tarkibidagi jami 80 ta hujjatdan 74 tasi fanda shartli ravishda milliy sug'ut yozuvi yoki Samarqand sug'ut yozuvi deb nomlangan yozuvda bitilgan. 3 ta hujjat Xitoy yozuvida bo'lib, mazkur arxiv mazmuniga daxldor emas. Xitoycha matn bitilgan qog'ozning orqa toza yuzasidan yozuv materiali sifatida foydalanilgan. 2 ta hujjat arab yozuvini kufa usulida bitilgan va arxiv mazmuniga aloqador. 1 ta hujjat teri yuzasiga qadimiy turk runi yozuvida bitilgan. Hujjatlar bitilgan materiallar turlicha. 20 dan ortiq hujjat toldan kesilgan tayoqchalarda, 20 dan ortiqroq hujjat esa oshlangan teri yuzasida va bir qancha hujjat Xitoy qog'ozlarida yetib kelgan. Markaziy Osiyo xalqlarining qadimiy tarixi bo'yicha bizga ma'lumot beruvchi muhim yodgorlik yozma yodgorliklardan biri bu sug'diy yozma yodgorliklardir. Albatta, bu yozma yodgorliklar juda keng qamrovni tashkil qiladi, lekin ularni orasida eng qimmatlilaridan biri bu Mug' tog'idan topilgan sug'diy hujjatlardir. Bu hujjatlar hozirgi Tojikiston Respublikasi Sug'd viloyati Ayniy rayondan topilgan. Avvallari bu joylar, demak, Varziminor deb atalgan. Mana shu yerda Mug' tog'ida joylashgan qaladan topilgan 80 ga yaqin turli xil mazmundagi sug'cha yozma yodgorliklardir. Bu yodgorliklar asosiy qismi, demak, charmga, qog'ozga, tol taxtachaga, yog'och taxtachaga yozilgan yozma turli xil mazmundagi hujjatlar hisoblanadi. Bu hujjatlar qanday qilib bu yerga kelib qolgan? 8-chi asrning boshida arab istilosi arafasida Panjikent hokimi, u davrda, demak, yuqori Zarafshon hududi Panjikent deb nomlangan, hozir ham shunaqa deb nomlanadi. Panjikent hokimi Divashtich arablar bilan bo'lgan hujum natijasida orqaga chekinib, Mug' qalasiga yashirinadi va bu yerga u o'zini hujjatlarini, mana shu o'zini qo'lida mavjud bo'lgan hujjatlar mana shu yerda qolib ketadi. Keyinchalik 1932-yilda o'sha yerlik mahalliy cho'pon bu hujjatlarni birin-ketin topib ola boshlaydi va natijada o'sha paytda hukumat tepasida o'tirganlardan biri Abdulhamid Polot degan odam bu hujjatlarni ko'rib qolib, ular qadimiy qimmatli ekanligini anglaydi va natijada u ham sekin-sekin bularni o'rganishni boshlaydi va rasmga olib, nusxasini o'sha davrda, demak, Moskvaga
Fanlar Akademiyasiga jo'natadi va shuna qilib bu hujjatlarga katta qiziqish uyg'ongandan keyin maxsus ekspeditsiya jo'natiladi va ekspeditsiya natijasida olimlardan, demak, Freyman, Vasiliyev kabi, demak, o'sha davrdagi olimlar kelib bu hujjatlarni o'rganib, biroz vaqt o'tgandan keyin bu hujjatlar qadimiy sug'di tilda ekanligi va sug'cha yozma yodgorliklar ekanligini aniqlashadi. Va sekin astalik bilan 80 ga yaqin hujjatlarni, demak, o'rganish boshlanadi va ommaga ma'lum qilishi boshlanadi. Ya'ni Sakdiski sbornik degan sbornik chiqadi. Sug'diylar buyuk ipak yo'li xalqaro munosabatlarda katta nufuzga ega edilar. Ular sug'd tilini xalqaro til darajasiga ko'tara oldilar. Sug'd yozuvi esa qadimgi turk runi, uyg'ur, turkiy, mo'g'ul, manjur va boshqa sharq yozuvlariga grafik asos bo'lib xizmat qildi. Sug'diylar o'z yozma yodgorliklarida o'zlarini xalq sifatida Sug'dik nob, Sug'd xalqi deb atalgan. Mo'g' tog'i hujjatlari ham ularning katta madaniyat ekanliklarini ko'rsatadi. Xo'sh, nima uchun bu ma'lumotlar bizning tariximizda qimmatli hisoblanadi? Bu manbala Sankt-Peterburgga olib ketiladi va o'sha yerda yana tadqiqot ishlari, ya'ni manbalarni tafsifi, paleografik tadqiqotlari boshlab yuboriladi va asta-sekinlik bilan bular ommaga e'lon qilina boshlanadi. Endi nimasi bilan qimmat bu manbala? Bu manbala o'sha davrdagi mana Zarafshon va Qashqadaryo vohalarida hozirgi O'zbekistonning markaziy hududlarida mavjud bo'lgan Sug'd deb nomlangan konfederatsiya davlati va uni tarkibidagi hokimliklar, u yerdagi, demak, siyosiy, ijtimoiy, iqtisodiy hayot haqida juda ham ko'plab ma'lumot beradi. Aynan arablar bosqini arafasida Yuqori Zarafshon vohasida Panj viloyati bo'lgan, ya'ni Panjikent. Hozirgi Panjikent Panj deb nomlanadi. Mana shu yerni hokimi Divashtich bevosita arab istilosiga qarshi kurash olib boradi va natijada umuman o'zi Zarafshon vodiysini yuqori havzasidagi bir qator shu qishloqlarda birinchidan xatla bor, keyin nikoh shartnomasi bor, oldi sotdi hujjati bor, ijaraga olganligi, yer oldi sotdi hujjatlari bilan birga, misolchi tegirmonni ijaraga olganligi haqidagi hujjatlar bor. Keyin farmonlar bor, keyin xatlar, muhim xatlar, chunki o'sha paytda arablarga qarshi birgalikda kurashmoqchi bo'lishadi, turk xoqonlarini shunga chaqirmoqchi bo'lishadi. Sug'd, Choj, Farg'ona va turk xoqonligi birgalikda kurashinglik arab istilosiga qarshi degan taklif bo'ladi. Lekin bu taklif amalga oshmay qoladi va natijada, demak, Devashtich ham shu arablarni tomonidan qo'lga olinadi. Sug'd yozuvi ikki xil ko'rinishda, ya'ni 5-asrgacha bo'lgan yozuvlarni ko'rishimiz mumkin. Chapdan o'ngga qarab yozilgan bo'lsa, keyinchalik o'sha yuqoridan pastga qarab, ya'ni chapdan boshlab yuqoridan pastga qarab qatorasiga vertikal holatda yozilganligini ham kuzatishimiz mumkin. Bu Sug'd yozuvi to arablar davri kelgundan keyin ham faoliyat ko'rsatgan. Ya'ni bunda yana bitta narsani aytib o'tishi joiz deb bilaman. Mana bu hozirgi kunda 5-asrlarda topilgan yozuvlarda, ya'ni qadimgi turk xoqonlari davrida yozilgan o'sha davrlarda davlatda yozilgan yozuvlar 3 xil ko'rinishda bo'lgan. Ya'ni birinchisi o'sha qadimgi turk yozuvlarida bo'lsa, ikkinchisi Sug'd yozuvi, uchinchisi Xitoy yozuvlarida bo'lgan. Bu bizda bor bu ma'lumotlar, hammasi isbotlangan. Yana shuni aytishimiz mumkinki, Sug'd yozuvi nima uchun mashhur bo'ldi? Albatta, yozuvni mashhur qiladigan narsa albatta uni qog'ozi bo'ladi. Chunki qog'oz qancha sifatli bo'lsa, yozuv ham shuncha chiroyli bo'ladi. Qog'ozlar, shunday qog'ozlar bor, unga suyoq tekkanda, masalan, yoyilib ketib yozilganda, har bir harf yoyilib ketib, o'zini shaklini o'zgartirishi mumkin. Shuning uchun Samarqand qog'ozlari, Sug'd qog'ozlari juda ham dunyoga mashhur bo'lgan. Biz bilamizki, bu mashhurligi to hozirgi Misr hududlarigacha yiliga aytiladi, juda ham katta qismi butun karbon 40 ta karbongacha olib borilgan deyilgan gaplar ham bor. Bu qog'ozimizga talabning qanchalik kuchliligini ko'rsatadi. Shu Samarqand qog'ozida yozilgan suyoq bilan yozilgan yozuvlardan o'sha yozuv o'z shaklini yo'qotmagan holda, chiroyli holatda yozilganligi uchun ham bir tarafdan o'sha Sug'd yozuvining mashhurligiga olib kelingan.
nikoh bitimi bor. Bu No 3, No 4 deb nomlanadigan hujjat. O'ttekin degan turk aslzodasi va dug'dug'uncha degan so'xt ayoli o'rtasidagi nikoh bitimi. Ikkala tomon o'zining shartlarini qo'yibdi. Erni oldidagi vazifalar va ayolni oldidagi nikohdan keyingi vazifalar. Agar ajrashib ketadigan taqdirda ham mol-mulkni musodarasi haqidagi vazifalar. O'sha erkinlik beradigan. Bu juda muhim ma'lumot, qimmatli ma'lumot. O'sha davrdagi o'sha ijtimoiy hayot haqida, nikoh shartnomasi, oila munosabatlari haqida ma'lumot beradigan holatda bu. Keyin deylik, A14-chi hujjat bor. Bu hujjatda Devashtich o'zini elchisi Fatufarini Chochga jo'natadi. Turk xoqoni o'sha yerda ekan. Uchrashib shu xatni yetkizgin deydi. Xatda demak, birgalikda arablarga qarshi harbiy harakatlarni olib borish taklif qilinadi. Lekin Fatufarin uni uchrata olmaydi Chochda va maktubni Choch hukmdoriga berish majbur bo'ladi. O'zi esa aylanma yo'llar bilan qaytib keladi. Mana bunga o'xshagan hujjatlar bor. Keyin Zarafshon daryosini yuqori oqimida hozirgi kungacha o'nlab qishloqlar bor. Misol uchun Zaravatk, Iskadar, Kishtut, Madam degan juda ham ko'plab hozirgacha qishloq bor, qishloqlar bor. Mana shu qishloqlarning nomlari mana shu suqchi hujjatlarda keltirilgan. Har bittasining nomi keltirilgan. Va shu qishloqlardagi xo'jalik hayoti, xo'jalik hujjatlari aks etgan. Misol uchun kimdir tegirmonni ijaraga olyapti hukumatdan. Kimgadir qanchadir qarzga dondun mahsuloti berilyapti. Yoki kim o'rtasidadir oldi-sotdi masalalari bor. Mana shular hammasi o'sha kichkina-kichkina mana bunaqa so'xt yozuvida yozilgan hujjatlarda aks etgan. Keyin ahdnomalar, bitimlar, oldi-sotdi hujjatlari, bular hammasi xo'jalik hujjatlari hisoblanadi. Uchtagina turkcha nima topilgan hujjat va bitta arabcha hujjat. Hammasi bo'lib 80 ga yaqin, demak, o'sha davrni siyosiy, ijtimoiy, iqtisodiy, madaniy hayoti haqida bizga ma'lumot beradi. Yana bir diplomatik maktub Devashtich tomonidan Rust hokimi Afarunga yozilgan bo'lib, arablarga qarshi harbiy kuchlarni birlashtirish masalasiga ishorat qiladi. Xo'sh, ushbu hujjatlardan nimalar haqida ma'lumot olish mumkin? Davlat boshqaruv tizimi qanaqa bo'lganligini ko'rishimiz mumkin. Amaldorlar qanday nomlanganligini ko'rishimiz mumkin. Administratsiya, misol uchun, qanaqa nomlangan. Oldi-sotdi ishlari qanday amalga oshirilganligini, xo'jalik ishlari qanday amalga oshirilganligini, siyosiy jarayonlarni ko'rishimiz mumkin. Ya'ni arablar bilan bo'lgan o'sha to'qnashuvlardagi ahvolni ko'rishimiz mumkin bu hujjatlarda. Keyin nikoh shartnomasi orqali biz o'sha davr jamiyatini, o'sha qarangda bittasi so'xt Bittasi ayol kishi so'xt, erkak kishi turk aslzodasi. Demak, ikkita xalq bir-biri bilan yonma-yon yashagan. Bular dehqon bo'lgan, asidloy dehqonchilik bilan shug'ullangan, unga qo'shni tog' oldi, tog' yonbag'ri hududlarida turklar, ya'ni turkiy xalqlar yonma-yon yashashgan, chorvadorlik bilan shug'ullanishgan. Ikkalasi o'rtasidagi hujjat. So'g'diylar har ikki vohada dehqonchilik va shahar madaniyatining shakllanishida muhim rol o'ynagan. Miloddan avvalgi 8-7 asrlarda Ko'ktepa, Afrosiyob, Uzunqir, Sangertepa, Yerqo'rg'on shahar xarobalari o'rnida bo'lgan qadimgi shaharlar So'g'd xalqi shaharsozligining ilk yirik markazlari edi.
Sug'diylar uzoq muddat turli saltanatlar tarkibida bo'lib kelganlar. Jumladan Ahamoniylar, Yunonlar, Kushonlar, Xiyoniylar, Eftaliylar, Kidariylar Turk xoqonligi davrida ham nisbiy mustaqillik ruhini saqlaganlar. Milotdan avvalgi 2-1 asrlardan boshlab Sug'diylar o'z hududlarida yangi konfederator davlat tizimi atrofida birlashdilar. Asosiy poytaxt shaharlar Samarqand boshchiligida Kesh, Buxoro, Naqshab, Nasaf kabilar edi. Ayni shu davrdan umumsug'd alifboli yozuvi amal qila boshlagan va uning ko'plab yodgorliklari bizgacha yetib kelgan. Sug'chinoslik degan bir fanda bir yo'nalish paydo bo'lgan va bu yo'nalishda juda ham ko'plab jahon olimlari tadqiqot ishlari olib borishgan. Bular Londonda, Parijda, Berlinda, hattoki mana Yaponiyada, Abzana O'zbekistonda esa o'sha Mirsodiq Ishoqov boshchiligidagi olimlar o'sha sug'chinoslik maktabini davom ettirib kelishmoqda. Rossiya Fanlar Akademiyasi Shashnoslik institutining Sankt-Peterburg filialida saqlanadi. Rus olimlaridan eng mashhuri Vladimir Aronovich Lifshitz degan olim bu hujjatlar bo'yicha juda ham katta tadqiqotlarni amalga oshirgan. O'zbekiston tarixi davlat muzeyida eksponat tarzida nusxasi qo'yilgan va kutubxonada esa bu sug'cha yozuvlarni faksimile nusxalarini albomi saqlanadi. Hozirgi kunda qo'shma ekspeditsiyalar juda ko'p, Fransuz, Amerika hamda Germaniya hududlari bilan ekspeditsiyalar bo'lyapti. Bu o'z navbatida o'zini ijobiy tomonlarini ko'rsatyapti. Mana misol uchun hozirgi kunda Berlinda hamda Parij, London muzeylarida hamda Peterburgda, ya'ni Ermitaj hududlarida sug'd yozuvining asl holatlari bor. Bular saqlanib kelinmoqda. Arxiv hujjatlarining kattagina guruhi Framander, ya'ni xo'jalik ishlari bo'yicha nozir nomiga yozilgan. Devashtichning buyruqlaridir. Yana bir qancha hujjatlar Sog'd davlatining xo'jalik munosabatlarini aks ettiradi. Ular orasida teri oshlash, charmgarlik, ziroatchilik, bog'dorchilik va boshqa xo'jalik sohalarining arab istilosi kunlaridagi ahvolini ko'rsatuvchi bir qancha hujjat namunalari bor. Prosyop devoriy suratda Chag'onyon elchisi Sug'd podshosiga kelib sovg'alar olib kelyapti va uni etagida 14 qator yozuv yozilgan, sug'cha yozuv. Bu bittagina muxtog'dan topilgan. Masalan, sug'cha yozma yodgorliklarni tarqalishi geografiyasi bu keng qamrovli. Misol uchun shimoliy sharqiy Xitoy hududidan, Mo'g'uliston hududidan Janubiy Sibir misol uchun Yetisu hududidan hozirgi Qozog'iston territoriyalari, Qirg'iziston territoriyalari hattoki Hind daryosi hududidan, misol uchun Tojikiston hududidan topilgan mana muxtog'i hujjatlar. O'zbekistonning o'zidan ko'plab astrokonlarni misol keltirishimiz mumkin. Hind daryosi bo'yida Chilas degan vodiy bor. Shu yerda rohiblar betligi o'zbekistonlik rohiblar Hindistonga borayotganda o'tib ketib o'zlarini ismlarini yozib qoldirib ketishgan. Toshlarga qirib-qirib o'yib-o'yib 4-asrda. O'sha hali ham turadi o'sha yerda. Yillarda sug'dshunos olim Mug' qala hujjatlari Ishoqov so'nggi davrlarda sug'dshunoslik sohasidagi yangi natija va xulosalar asosida Mug' qala hujjatlari haqida katta turkumini o'zbek tiliga tarjima qilib, ilmiy izohlar bilan nashr ettirdi. Hamda bugungi kunda ham ular ustidagi tadqiqotlar davom etmoqda.